PUBG Mobile'da 120 FPS ochadigan top 4 ta eng arzon telefonlar. To'rtinchisi sizni aniq hayron qoldiradi. Birinchi telefonimiz Redmi K50 Ultra, chipset Snapdragon 8 Plus Gen 1. Batareyka sig'imi 5000 mAh, quvvat olish tezligi 120 Vt, 0 dan 100% gacha 20 daqiqada to'ladi. Narxi 190-200 dollar atrofida. Ikkinchi telefon OnePlus Ace 2 Pro, chipset Snapdragon 8 Gen 2. Batareykasi 5000 mAh, quvvat olish tezligi 150 Vt, 0 dan 100 gacha 17 daqiqada to'ladi. Narxi 230-250 dollar atrofida. Uchinchi telefon iQOO Neo 8, chipset Snapdragon 8 Plus Gen 1, batareyka sig'imi 5000 mAh, quvvat olish tezligi 120 Vt, 0 dan 100% gacha 20 daqiqada to'ladi. Narxi 200 dollar atrofida. To'rtinchi telefon Realme GT 5, chipset Snapdragon 8 Gen 2, batareyka sig'imi 4600 mAh, quvvat olish tezligi 240 Vt, 10 daqiqada 100% gacha to'ladi. Klassik va zavod ko'taradiganlar uchun ajoyib telefon. Narxi 250 dollar atrofida. Yuqoridagi barcha telefonlarni to'liq xarakteristikasini kommentariyaga yozib qo'yaman. Bu telefonlarni siz Instagramda yoki Telegramda Import Mobile kanalidan xarid qilsangiz bo'ladi. 100% ishonchli, tezkor, sizga ma'qul kelgan telefonlarni Xitoydan 10-15 kun ichida qo'lingizgacha olib kelib berishadi. Kanal linki video pastida va kommentariyada bo'ladi.